Belgiyada jahon miqyosida konditerlar ichida birinchi o'rinda olganman. O'shanda yutib olganman buni. Belgiya deysizmi? Ha? Ozgina uzoqlashibsiz bizdan. Bu tarozim buzilib qoladimi deb o'yladim. 636, 68 gramm ekan. 636, 68 toza tilla. Nimalar qilib tashlayapsizlar, voy vatandoshlar, nimalar qilib tashlayapsizlar? Sizga tekisroq qilib beramiz endi har doimgidek. 1 milliard 254 million 500 qilib beraman. O'zi chala chulpa 200, 300 bo'lyotgandi hamma joy. Oh my God, shuncha bo'larkan. Oh my. Hazillashmayapsizmi? Bu pul bilan man hazillashmayman lekin. Siz mana bilan hazillashgandek bo'ldingiz lekin. Rostdan, bo'ldi, qilib bering. Bo'ldi. Hozir man anavi KitKatmi, Belgiyadan kelgan tillani sotib olishga ketyapman shuncha pul bilan. Voydod. Oh de. 400, 200 ekan o'zi. 400. Ha, 500. Oo, Hali ancha o'ylaysiz. 600, 700, ha, 800, mana 900, 1 milliard, 1 milliard 100, mana bitta yana 100 million, 1 milliard 200 bo'ldi, to'g'rimi? Qani bitta? Ha, to'g'ri. Nechi pul bo'ldi? 1 milliard 200. 54,5. Man o'zim ham yanglishib ketdim, bor. Hammasi mengami? Xohlasangiz Zo'r. menga. Yo'q, buni bilasizmi, men mehnatim bilan topganman. Shuncha mehnatni yaxshi topibsiz, mayli, endi olib ketish bir gap qiling endi. Endi qanaqa qilib olib ketaman? Bitta bitta tashlaysiz, qolganini man qarab turaman. Ishonch yo'q sizga. Bo'pti, unda o'zim ko'tarishib yuboraman, ketdik. Rahmat kattakon. Mayli. Sog' bo'ling, yaxshi Barakanglarni yetib bersin. Ko'rinmayapsiz pul orqasidan.